Joriy yil Fransiyaning Paris shahri har 4 yillikning nufuzli sport anjumanlari Olimpiya va Paralimpiya o'yinlariga mezbonlik qildi. O'zbekiston sportchilari jahon ahlini diqqat markazida turgan sport anjumanida o'z g'alabalari, qo'lga kiritgan yutuqlari va medallari bilan barcha-barchamizga g'alaba shukuhi, faxr iftixorni taqdim etdi. Mamlakatimiz delegatsiyasi a'zolari 170 mamlakatning 4500 nafarga yaqin sportchilari orasida 10 ta oltin, 9 ta kumush, 7 ta bronza medali bilan 13-chi o'rinni band etishdi. Matonat timsoli bo'lgan paratli tarimiz MDH davlatlari o'rtasida 2-chi, Osiyo mamlakatlari ichida 3-chi o'rinni egallashdi. Bu kabi ulkan yutuqqa erishgan paratletlarimiz sport va Olimpiya hamda Paralimpiya harakati rasmiylari tomonidan Toshkent xalqaro aeroportida tantanali tarzda kutib olindi. Ushbu marosimda ishtirok etgan O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Abdulla Oripov, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Narbayeva, Prezident administratsiyasi departamenti rahbari Odil Abdurahmonov va boshqalar ishtirok etib, paralimpiyachilarimizning bu kabi yuksak g'alabasi xalqimizga cheksiz g'urur iftixor bag'ishlaganini, mamlakatimizda jismoniy imkoniyati cheklangan sportchilarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga qaratilgan e'tibor va g'amxo'rlikni ulkan samarasi bo'lganini ta'kidlashdi. Hamma narsa o'sha reja asosida bo'lgani uchun paralimpiya rekordini yangilash ham rejamizda bor edi. O'zi men xudo xolisa birinchi urinishimda rekord yangilayman deb maqsad bilan chiqqandim. O'sha 1996 yil qo'yilgan 5 metr 07 santimetr rekordni 5 metr 24 santimetrga aylantirdik. G'olib va sovrindor sportchilarimiz nomidan so'zga chiqqan 3 karra paralimpiya o'yinlari g'olibi Husniddin Norbekov hamda paralimpiya o'yinlarida O'zbekiston delegatsiyasi hisobiga birinchi oltin medalni taqdim etgan Asila Mirzayorova xalqimizni ishonchi, davlatimizning yoshlarga qaratayotgan yuksak e'tibor va g'amxo'rligi uchun minnatdorchilik bildirishdi. Husniddin Norbekov, Bobur Omonov, Nurxon Qurbonov kabi paratletlarimiz medal qo'lga kiritish bilan birga paralimpiya o'yinlarida rekordlarni ham o'z nomlariga rasmiylashtirishga muvaffaq bo'lishdi. Paralimpiya rekordini yangilashga erishdim. Men bundan juda ham xursandman. Sababi bu rekord 16 yil oldin qo'yilgan ekan va rekordni qo'yganimdan so'ng men o'zi his qildim-da bu narsani, rekordni. Va O'zbekistonimizga oltin medalni qo'lga kiritdik. Inshaalloh bu oxirgisi bo'lmaydi. Albatta, men sizga so'z beraman. Amerikada ham xudo xolasa bor kuch g'ayratim bilan harakat qilib faqat 6-chi kurashamiz inshaalloh. Parijda yakunlangan yozgi paralimpiya o'yinlarida muvaffaqiyat erishgan parasportchilarimizga O'zbekiston Respublikasi prezidentining tegishli qarorlari asosida pul mukofotlarini sertifikati, prezident sovg'alari bo'lgan Chevrolet Tahoe, BYD Song Plus Champion, BYD Song Plus DMI Champion avtomobillarining va xonadon kalitlari topshirildi. Paratletlarimizda yangi paralimpiada davri kutib turibdi. Navbatdagi o'yinlar sehrli diyor deya ta'riflanadigan AQShning Los-Anjeles shahrida bo'lib o'tadi.